Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari. Biz sizlarga o'z xizmatlarimizni tavsiya qilamiz. Mana bu ko'rib turgan stadionlaringiz mini stadion. Uzunligi 42 metr, eniga 22 metr, balandligi 12 metr. Bu stadionimiz Navoiy viloyati Xatirchi tumaniga qurildi. Mana shu xush ko'rinishda, mana bu bir tarafiga tribuna qildik, uzunligi 30 metr qilib. Eniga 2 metr. Mana bu ko'rib turgan firmalaringizning oralig'i 2 metr 18 ta firma tushadi. Bu ko'rib tunkani tagidagi reykalar 65 santimetrdan 47 qator tortiladi. Kimda kimga shunaqa xizmat, mini stadion xizmatlari, qurish xizmati kerak bo'lsa, video ostiga telefon nomerlarimizni qo'yamiz, bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin, chiroqli qilib qilib beramiz. Ishlarimizga javob berib, kafolat xatlarigacha yozib qoldiramiz. Hozir men sizlarga stadionda tashqi ko'rinishini ko'rsataman. Mana bu stadionimizning tashqi ko'rinishi. Mana shu holatda yopiladi tunikalari. Bugun tugatdik shu ishni tunikasini. Yana qaytaraman, video ostiga nomerlarimizni qo'yamiz, bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Mana zakazchi bega dush qilyapti o'yindan keyin. Yuvinib bemalol. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Xabaramiz. Narxlarini telefon qilsanglar kelishamiz. Bu stadionimizning temir xizmati 180 millionga bitdi. Tunikasini olib beradi. Qatr berish bizning bo'ynimizda bo'ladi. Temiri, elektroti barchasi o'zimizdan bo'ladi. Uni bu chimini lekin o'zi bostirib oldi bu chimlarini. Tunikasini olib berdi, qatr berdik 180 million ichida.